1989-yil 23-moyda Quvasoy shahrida bo'lib o'tgan ommaviy tartibsizliklarga bexosdan ichki ishlar bo'limi tomonidan yuborilgan edik. Iste'fodagi podpolkovnik Abduqahhor Valijonov 1971-1999-yillarda ichki ishlar organlarida xizmat qilgan. Harbiy qism shtabi boshlig'i o'rinbosari lavozimidan nafaqaga chiqqan. Borsak u yerda xalqimiz o'rtasida turk millatlari bilan o'zaro nizo tug'ilgan holatda ko'rgandim. Lekin ularni tinchlantirish uchun butun harakatimizni qildik. Kechga tomon Andijondan qo'shimcha kuchlar yetib keldi. Xullas kechqurunga borib tinchidi. Shundan keyin ham hamma xalqlar o'z ishlari bilan band bo'lib, ishlarini davom etkizishgan. Oradan bir necha kun o'tgandan keyin iyun oyini 3-chislasida ertalab soat 9lar chamasida Marg'ilon shahar ichki ishlar bo'limiga razvodga ishga kelgan edim. Shu payt birdaniga sirena bo'lib qoldi. Chunki shaxsiy tartibni trevoga qilib yig'ishdi. Tashlaqda bir guruh olomon markazda, Tashlaq tumani markazida to'planishgan edi. Biz zudlik bilan u yerga yetib borsak, haqiqatdan ham olomon to'plangan bo'lgan, bir necha ming odamlar yig'ilgan ekan. Ular birdaniga hech qanday sababsiz yurish boshlab qoldi. Qayerda meska tuklar yashatgan bo'lsa, o'sha ko'chalardan yurish boshlandi. Shu orada biz janjal chiqib ketmasligida harakatini qilib, yo'llarini to'sdik, janjal chiqarmaslik to'g'risida ogohlantirishlarni olib bordik, lekin shunga qaramasdan olomon ko'payib boraverdi. Birdaniga o'q ovozlari eshitildi turklar tomonidan. O'sha yerda yashatgan aholi o'zbeklar tomon miltiqlarda o'q otishni boshlashdi. Hamda plastmassaviy butilkalarga yoqilib quyib, aholini ustiga, olomon ustiga tashlashni boshlashdi. Chunki bu to'polon avjiga chiqib ketishni boshladi. Shunda yurish yana kuchayib ketib, Marg'ilon shahariga qarab yurib keldi. Marg'ilon shahrida ham to'polon bo'lib ketdi. Aylanib kelib, oxiri yo'llarda to'stik imkoniyat boricha tashqaridan boshqa kuchlar ham yetib keldi. Ichki ishlar qo'shinlarini shaxsiy tarkibi ham yetib keldi bu orada. Lekin kechga tomon posolka Komsomolskida soat 7lardan o'tib qolgan edi. Olomon o'sha yerda to'planib qoldi. Birdaniga 4-Abdulla Nabiy ko'chasida joylashgan 4 qavatli uyning tomi tepasidan toshvoran bo'lib qoldi. Bu toshvoranda pastda turgan olomonga va ichki ishlar xodimlariga hamda ichki qo'shinlardan kelgan soldatlar tomon toshlar yog'ila boshlagandi. 2-chi podyezd tomonidan men o'tib kelayotgan vaqtimda yana ham avjiga chiqib toshlar otilishni boshlagandi. Shunda men chiqishda harakatini qilib shu namoni to'polonni oldini olish maqsadida podyezddan ko'tarila boshladim. 2-chi etajda podyezddan ikkinchiga chiqqanda uje matraslar yonib, tutun bo'lib, tutun pastga tomon tushayotgandi. 4-chi etajga chiqib borganda matraslar polnisi yonib, umuman tutun bo'lib, nafas olishda imkoniyati bo'lmagan. Men cherdakdan ko'tarilib chiqayotgan vaqtimda bexosdan boshimda plastmassa kaska bor edi, boshimga qattiq zarba tushdi. U plastmassa kaska yorilib, ko'zim ko'rmadi. Men o'sha holatda ham yuqoriga chiqqan vaqtimda ko'zim ko'rmasdan qoldi. Shu yerda tomda bo'lgan keyinchalik bilishimcha 3 fuqaro menga bexos tashlanib pishavozli bo'lib ketgan. Mening ikki xayolim ko'zim ko'rmaganligi sababli ular bilan tengsiz olishuvda 26 joyimdan tan jarohati oldim va o'sha yerdagi bu to'polonchilar olamdan o'tganini keyinchalik bildim. Sayyus prokuraturasidan kelgan prokuratura xodimlari meni ustimdan 9 oy davomida tergov olib borishdi. Lekin harchand o'zbek xalqiga umuman aybni qo'yishdi, harakat qilishgan, men bunday bo'lgan holatni men ochiq oydin aytdim. Ularga bo'lgan ishni shunda to'xtatishib, ularda o'lib ketgan fuqarolarning ota-onalari o'sha vaqtdagi markaziy komitetning birinchi sekretari Garbachovga
yazıp 3 maddalar iş kozatılıp 3 maddalar atkaz oldu. Ben bundan ki o işimde yine içki işler devamında, içki işler organları devam etkazdım. Hem de keginçelik kadirler kudumsizliği akıbatı da harbi kısım götüketi, harbi kısımlarda işler, harfi lazımlarda işler. Ben 99 yıl pensiyaya çıkıp gitken ben. Ben bugünkü günde hal attı, bilmem biz bugünkü günde İçki işler adamları, halkta içi de buluşumuz gerek. İmkaniyet barışı, onlarca düşündürüşlerini alıp barışımız gerek. Bugünkü günde pandemiye rüzgün altında onlarca yaşlı düşündürüşlerini alış gerek. Yaşlarımıza ihtiyat buluşumuz gerek. Kariyerlerde ihtiyat buluşumuz gerek. Dua koyup durgen kariyerlerde her kança itiraf etsek bu kem. Onlarda dualarını alış gerek. Bugünkü günde halatını körüptürüp biz bütün dünyaya tarkalıyken bu pandemiye davrada yaşlarımızı ihtiyat kılışımız gerek, karelerde ihtiyat kılışımız gerek. Hamma vakit doğru düşünüş gerek. Biz büyük allamalar yurtta yaşayıp biz. Bu büyük allamalarda yurtta yaşarken bizden ki, büyük sarkardalar yurtta yaşarken bizden ki, bizden hamma oradan alsın. Biz hamma vakit tinçliği saklayıp giyemiz, bundan ki hem tinçliği saklayemiz. Yurtimizga hamisha tinchlik, omonlik yarashadi. Bizga to'ylar yarashadi xolos. Bunday bag'ri keng O'zbekdan hech vaqt urush chiqmagan, chiqmaydi ham. Bir paytda nishoni bor aytdi. Bir kasa pulpunyat orqasidan O'zbek urush deb. Hech vaqt O'zbek xalqi urushgan emas. Bir dona mayizini ham 40 ga bo'lib yegan O'zbek xalqidan hech vaqt urush chiqmagan, chiqmaydi ham. Men qaytib-qaytib aytaman ichki ishlar xodimlariga. Xalq ichida bo'ling, xalq bilan birga bo'ling. Bütün imkoniyat boricha tinchlikka, savobga, ochilmagan jinoyatlarni tezlik bilan ochish kerak, jinoyatga yo'l qo'ymaslik kerak.